Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz bilan Bikeland.uz va bugun ko'plab murojaatlarga inobatga olgan holda Lifaning LF152Y modeliga video obzorini boshlaymiz. Ushbu mototsikl Nike dizaynda yaratilgan bo'lib, mana o'zlaringiz baho berishlaringiz mumkin. Juda chiroyli. Oldin va orqa disklar 17 dyumovi, bazasi 135 cm. O'zbekistonda LF152Y ning eng oxirgi modifikatsiyasi, CR modifikatsiyasi olib kirildi. Mototsiklning umumiy ko'rsatkichlariga to'xtaladigan bo'lsak, mototsiklning bazasi 135 cm'ni tashkil etadi. Quruq og'irligi 125 kg, dvigatel hajmi 175 kub, yoqilg'i bakining hajmi 13 litr, o'rtacha yoqilg'i sarfi 2.6 litr 100 km'ga. Mototsiklimizning oldin va orqa disklari 17 dyumli quyma disklar bilan jihozlangan. Old shinasi 80 ga 90 17 dyumlik. Orqa shinamiz 110 ga 80 17 dyum. Mototsiklning oldin tormoz sistemasidan boshlanadigan bo'lsak, ushbu mototsiklda 240 mm'lik disk tormozlardan foydalanilgan. Disklar ham perforirovani, 2 poshnalik supportlardan foydalanilgan, oddiy shlanglar mototsiklni istalgan tezlikdan tezda to'xtatish imkoniyatini beradi. Ushbu mototsiklni old tormozda 5 bahodan 5 bahoni berish mumkin. 2Y modeli orqa 110 mm'lik baraban tormozlar bilan jihozlangan. 2Y CCR modeli ana shunday chiroyli galavna optika bilan jihozlangan. Chitok priborani yopadigan qismi bor. Lifan logotiplari, parasiga to'xtaladigan bo'lsak, ana shunaqa gabaritni lampasi mavjud. Undan tashqari katta galogen fara bilan jihozlangan. Mana blizhniy dalini ko'rishingiz mumkin. Kolbasi katta, kechqurun juda yaxshi yo'llarni yoritadi. Mototsiklning orqa qismiga to'xtaladigan bo'lsak, mana juda chiroyli dizaynda yaratilgan orqa qismi ham chiroyli stop farasi mavjud. Oddiy lampochkadan foydalanilgan stop farasida. Padnomernik podsvetkasi. Mana ko'rishimiz mumkin. Ushbu mototsiklimiz old va orqa diodli pavorotniklar bilan jihozlangan. Lifaning ushbu modeli 31 mm'lik oddiy teleskopik vilka bilan jihozlangan. Ushbu vilka mototsiklga juda qulay moslashtirilgan hamda har qanday yo'llarda komfort yumshoq harakatlanishni ta'minlab beradi. Ushbu mototsiklimiz 2 ta orqa amortizator bilan jihozlangan. Amortizatorlar pruzhinaning qattiq yumshoqligi bo'yicha sozlash funksiyasiga ham ega. Mototsiklimiz dvigatelli to'g'risida gapiradigan bo'lsak, LF152Y modelining CCR modifikatsiyasi 175 kublik balanser valli, yuqori raspid valli 2 klapan galovkasiga bo'lgan dvigatel bilan jihozlanadi. Ushbu dvigatel bizga tanish bo'lgan KPT, KPR modellaridan kelib chiqqan bo'lib, asosiy farqi bu havo sovutish tizimasiga moslashtirilgan dvigatel. Ushbu dvigatel 5 bosqichli tezlik uzatish qutisi bilan jihozlangan. Tezlik almashtirish mejdaron formatda, ya'ni bir pastga, qolgan tezliklari tepaga qarab o'zgartiriladi. Ushbu dvigatelning MBF motori, ya'ni bir farq tomoni, bu dvigatelimiz mana Kickstarter bilan ham jihozlangan. Motorning yoqilg'i bilan ta'minot tizimida PZ27 karburatorlardan foydalanilgan. CCR modeli 428 inch tsep bilan jihozlangan, oldin 15 hamda orqa 44 tishlik zvyozdochkalardan foydalanilgan. CCR modeli shunday chiroyli katta, tov jihatdan ham, ekologiya jihatdan ham Euro 3, Euro 4 normalarga javob beradigan glushtir bilan jihozlangan. Chiroyli qora mat va rangdagi temir kojuq bilan qoplangan. Mototsikl juda keng va shinam o'rindiqlar bilan jihozlangan. Hamda dizayn nuqtai nazaridan hammamizga tanish bo'lgan KP150 modeliga juda o'xshab ketadi. Mana ko'rayotganingizdek, old dizayni ham hamda yo'lovchi o'rindiqlar ham juda keng. Uzoq masofalarni bosib o'tishga juda komfort hisoblanadi. Bundan tashqari, sidenkamizni osongina yechib olish imkoniyati ham mavjud. Tagida mana ko'rayotganingizdek, nabor instrument hamda instruksiyasi joylashtirilgan. Sidenkani joyiga taqish ham juda qulay qilingan. Mana bir qo'llab osongina sidenkani joyiga o'rnatish mumkin. CCR model mana shuna katta bagajnik bilan jihozlangan. Mana ko'rishimiz mumkin. Bu yerda qo'shimcha ilmoqlarni o'rnatish imkoniyati ham mavjud. Ushbu bagajnik temirdan yasalganiga qaramasdan, ustidan chiroyli plastik bilan qoplangan. Demak, mototsiklimiz ergonomikasiga to'xtaladigan bo'lsak, chap tomondan standart putimiz, signal tugmachasi, pavorotniklar, blizhniy dalni hamda margalkasi mavjud.
Bundan tashqari patsos tugmasi ham pultga o'tkazilgan. Bu juda qulay hisoblanadi. O'ng tomondan starter knopkasi, gabarit hamda chiroqlarni yoqish tugmasi, dvigatel start stop tugmasi bilan jihozlangan. Endi modelning priborkasiga to'xtaladigan bo'lsak, eng chiroyli priborkalardan biri desak, adashmagan bo'lamiz. Ularga baho beramiz. Priborkani yoqqanimizdan so'ng diagnostika rejimi o'tadi. Qana qulayliklarni ko'rishingiz mumkin. Katta spidometrga ega. Juda yaxshi ko'zga tashlanadi. Bundan tashqari mana odometrimiz mavjud. Bu yerda neutral. Mana дальний свет, поворотниклар, индикаторлары. Bundan tashqari mana o'ng tomonda benzobakdagi yoqilg'i urumini ko'rsatadigan indikator mavjud. Bundan tashqari priborkamiz yoqilgan передачамызны ham ko'rsatadi mana. Ko'rishimiz mumkin, birinchi передача, ikkinchi передача, neutralka. Endi mototsiklni yoqib ushbu modelning ko'rki bo'lgan dvigatelni ishlashiga bir baho bersak. Skalamiz juda qulay, orqa yo'lovchi panoshkalari bilan ham jihozlangan. Mana ko'rishingiz mumkin, rezina stavkalari ham mavjud. Ushbu model ham o'rta, ham yon oyoq bilan jihozlanadi. 2E modelimiz ana shunday chiroyli oynalar bilan jihozlangan. Mototsiklning dizayniga juda yarashadi. Ser modeli bo'yicha tayyorlangan video obzorimiz turistik pressiga yetkazamiz. Bundan oldin xulosa qiladigan bo'lsak, ushbu mototsiklning asosiy afzalligi bu uning yengil shassisi, juda kuchli NBS motori hamda jami ushbu xarakteristikalar uchun bo'lgan narxi. Bu mototsikl o'zining egalariga uzoq-uzoq va juda yaxshi kayfiyatlarni baxsh etadi. Bu model to'g'risida yana qo'shimcha ma'lumotlaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar, like butonini bosinglar, podpisatsiya butonini bosish yodingizdan ko'tarilmasin. Sizni oldindan yana qiziqarli obzorlar kutmoqda. Siz bilan BikeLand.uz, xayr salomat bo'ling.